Mashinani bir tanishimga sotmoqchi bo'ldim. 5000 hozir beraman, qolganini olarsan degan javobidan keyin to'g'ri mashina bozorga bordim. Ancha vaqt sarg'ayishdan keyin kimdir sotib bermoqchi bo'ldi. Va oxirda berilgan javob: "Sotilmadi. Ertalaga xabar olasiz." Qish fasli shunday o'tmasligi uchun har xil platformalarga e'lon berdim. Qo'ng'iroqlar boshlandi. Faqat qo'ng'iroqlar, aniq xaridor esa yo'q. Variantga ham to'lasa bo'ladimi? Yo'q. Balki bu yerga ham kirib ko'rarman. Balki emas, aniq. Siz bizga o'z mashinangizni sotishingiz yoki mashina sotib olishingiz yoki eskisini berib yangisiga alishtirishingiz ham mumkin. Xullas, ortiqcha ovoragarchiliklarsiz, muammolarsiz ishingiz hal bo'ladi. Asia Auto. Minimal imkoniyatdan maksimal natija.